Чыгабызбы? Жанга жан, канга кан. Мен бүгүн больницага жатам. Бу мына өлбөй атам. Мына эки балама стресс болуп ыйлап атат. Буга ким жооп берет, коопсуздукка? Мени алып кирип кеткенде ким жооп берет деди. Сапарды отто 15 тасын заряжать этип чыкты. Сапаралы, сени 100% колдойбуз. Качангача биз качып жашайбыз? Качангача? 95-жылдан бери качып жашайбыз биз. Документтериңе, үйлөрдүн документин чыгардым. Тажиктер айтып атат, үйлөрдүн документи жок. Тажиктерге Эгер кыргыздын жери болгондо, давно өкмөтүңөр кызыл китеп кылып берет эди. Мына границада Президентке мен чыгып сүйлөп айткам мына. Өкмөт, пожалуйста, айтыңыздар, токтом чыгарып берсин. Өкмөт, биз сизди колдойбуз, аркаңызда турабыз. 60 үйдүн токтомун эртеңден баштап чыгарың. Границада жашаган тажиктерге тажиктер бир күндө документ жасап берет. Кудайберди патриот экен, молодец. Качангача биз үйүбүзгө документ ала албайбыз? Мына Колдоп бири бирибизди качангача атыштын үстүндө жүрөбүз? 135. Эмне дедиңиздер, туугандар? Колдойсуздарбы? Эртең базарды ачабыз. Айыл башы туура. Давай. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарабыз. Атса мени атсын, сени искендер. Э, тойдук э. Э, канча атышта жүрдүңүздөр, э, мына бала балдарым ыйлап жүрөт бүгүн, э. Муну түшүнүш керек да. Баймурат Асадович, давай 60 үйдүн токтомун чыгар дедиңиздер. Даярдап атпайбы? Давай чыгарыңыздар. Токтомду чыгарып, кызыл тажиктер айтып атат, Сапаралы, кызыл китебиңер жок. Тажиктин жери деп атат. Кыргыздын жери болгонуңар, өкмөтүңөр токтом. 22 жылдан бери токтомуңар жок дейт. Жериңердин кызыл китеби жок дейт. Мына. Документин кара, Сапаралы дейт. Тажиктер. Талашканда көргөзө албай атабыз документти. Э, бу жерде, Баймурат Асатович, 50-60та мына патриот жашап, мына ушулар кетип калса, айтып коеюн, тажик туугандар ээлейт. Мен гарантия берем. 95 Азыр үгүттөсөм, сатып кетебиз. Бизге на напатыр Баймурат Аса, колдосоңуздар, иш менен камсыз кылыңыздар. Базарды ачайык, элдер иш менен камсыз болсун. Жок десеңиздер, биз бүгүндөн баштап өзүбүздүн үгүттөө иштерин жүргүзө берейик. Мен балдарыма стрессиге кам көрөсүздөр, жооп бересиздер. Мен азыр жамбашты ала албай атам, больницага барып жатам, полный съемка бар менде. Башынан аягача 2 күндүктү тарткам. Болсо мен коюп берем бардыгыга. Давай бизди колдоңуздар. Эң кооптуу жер Максат айыл болуп атат. Нече жолу атышты. Мына балдар, бияка чык, бияка. Ыйлап бакырып жүрөт. Кече Бишкектен келди. Караңыздар, ой, өз кое бербеңиз. Аты утан менен от деп атат. Сапараны от деп атат. Бу балдарга ким жооп берет? Сени оттуртуп коюш үчүн келип отурабыз. Отом деди мына автомат менен. Энди өзүң жашаган жериңди билесиң, ука. Жооп бериңиздер. Давай балдарга кам көрүңүздөр. Балдарды коюңуздар, солдаттар. Түнү күнү менен карасын коопсуздугун сактап. Түндө мени алып кирип кетип калса, ким жооп берет? Сен эмес, бардыгыбыз. Бардыгыбызды. Сапаралы тополоңду Бардыгыбызды. Аркалары кан болуп атат. Мына жакта чечим менен көгөрүп атат деп. Блядь, доктор алып жатпасаң болот деди. Блядь. Тажиктардын өздөрүнөн бизге телефон болду. Бүгүн паска түшпөгүлө. Бүгүн түшсөңөр, силерди кармайт деди. Өзүбүзгө ошондой сөздөр болду. Деди мына. Биз некшам деди. Мына аз жерде катта Азыр отурат. балдарыбыз вот. Балдарыбыз качып жүрөт, Баймурат Асадович. Бүгүн кантип уктайбыз биз? Кантип уктайбыз? Давай балдарды коюңуз. Тажиктардын өздөрү звонок этип атат. Звонок этип атат. Бошотпаш керек. Базарды ачабыз, туугандар. Чыгыштынбы же эмне кылыш керек? Базарды ачабыз.